Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Navbatdagi molxona qurib bitkazildi. Bu molxonani razmeri 15 metrga 35 metrni tashkil etadi. Hozirda bir donasi qurib bitkazildi. Ertadan ikkinchi molxona qurilish ishlari, ko'tarish ishlari boshlanadi. Bu molxonani ustunlari 10ga 10 profildan qilingan. Tepadagi firmalarda ko'ryapsizlar, konteyner profildan 4ga 4 profildan qurib bitkazildi. Tunukaga tayyor holatda mana. 15 metrga 35 metr razmerdagi molxona, navbatdagi molxona qurib bitkazildi. Kimda kim o'sha molxona qurdirishim kerak deb qiziqib yurgan aka ukalar bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan telefon nomerga bemalol telefon qila olasizlar. Nima xizmat bo'lsa, bemalol telefon qilib, savol, javob, boshqa hamma yo'q bo'laveradi. Bemalol telefon qilaveringlar. Aka ukalar. Kimga kerak bo'lsa shunaqa molxona qurish, doim aloqadamiz. 24ga 7 aloqadamiz. Telefon nomerimiz 97 998 12 14. E'tiboringlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.